Qani? Ha? Olinglar, olinglar. Bemalol ko'zlaring. Shunday ekan, biz maqsadga o'tsak, Eshitaman, qulog'im sizda. Mahallamizda bir onaxon bor. Ha. Anchadan beri mazalari yo'q. Ozgina yordam berib olsangiz, shu onaxonni Hindistonda da'vat qilmoqchi edik. Uch pul kerak. 40 ming. 40 000 dollar. Qator qaytarasan. Misol uchun, mana bir oyda qaytarib beradigan bo'lsang, manda oyiga 10 foiz. O'zi ko'chaga berganiga 15-20 foiz. Nima deysan? Tayyormisizlar? Eh, man bunaqa odamlarni ko'pini ko'rganman. Bunaqalar kit yesa ham jig'ildon toza bo'lmaydi. Xolida xolani shaharda o'g'li bor deb eshitganman, boyvachcha. Toh, san bitta haqiqatni aytaymi? Ayt. U shahardagi boyvachcha o'g'li shu bo'ladi. Oy jonim, man qiynalib ketdim. Adi jonim, judayam sog'indim.